xalqaro tashkilotlar ko'magida opa singillarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha chora-tadbirlarga bag'ishlangan Pekin deklaratsiyasi hamda harakatlar platformasini amalga oshirish yuzasidan maslahatlar o'tkazdi. Maqsad gender tengligiga erishish va so'nggi 5 yilda ayollar imkoniyatlarini kengaytirish bo'yicha kamchilik va muvaffaqiyatlarni baholash, shuningdek bu kabi muammolarni bartaraf etish bo'yicha strategiyalarni ishlab chiqishdan iborat. Dastlab Pekin deklaratsiyasi va harakatlar platformasi haqida. Xo'sh, u qanday maqsadlarga qaratilgan? Bu platforma nima haqida? Demak, bu ayollarni jamiyatda mavqeini va demak o'rnini kuchaytirishga qaratilgan. Bu demak mehnat bozori, ijtimoiy hayotda ayollarga nisbatan zo'ravonlikni kamaytirish masalalari va boshqa qator demak sog'liqni saqlash sohasida ularga demak sifatli xizmat ko'rsatishlar demak yo'lga qo'yilish kerak. Ayollar va qizlar uchun imkoniyatlar, gender tengligini ta'minlashga qaratilgan 12 ta ustuvor yo'nalish Pekin deklaratsiyasi va harakatlar platformasining asosini tashkil qiluvchi vazifalarni amalga oshirilishiga bag'ishlangan maslahatlarda bu borada yurtimizdagi ishlar sarhisob qilindi. Bunda turli vazirlik va idoralar, fuqarolik jamiyati tashkilotlari, Birlashgan Millatlar tashkiloti tizimining bo'linmalari gender tengligiga erishish va so'nggi 5 yilda ayollar imkoniyatlarini kengaytirish bo'yicha yutuqlarni baholashda ishtirok etdi. Ishtirokchilar kamchiliklar va muvaffaqiyatlar, shuningdek ularni bartaraf etish bo'yicha strategiyalarni ishlab chiqadilar. Dastlab ularga jarayonlar tushuntirilgach, 3 ta guruhda o'rganishlar davom ettirildi. 12 ta yo'nalishni biz 3 guruhga bo'lib, tegishli vazirlik idoralari hamda nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan o'zlarini yo'nalishlari bo'yicha amalga oshirgan ishlarini tahlili ko'rib chiqiladi va hukumat darajasida uni hisoboti tayyorlanib taqdim etiladi. Keyingi jarayon ushbu hisobot jahon hisobotiga kiritilib, ko'rib chiqiladi va kelgusi qadamlarimiz belgilab olinadi. Milliy ma'ruzalar Birlashgan Millatlar tashkiloti ayollar 2020 yil mart oyida bo'lib o'tadigan ayollar maqomiga doir komissiyaning 64-sessiyasi hisobotiga kiritiladi.